Qo'lpiyozning shifoliq roli. Bir tal qo'lpiyoz bilan bir tal olmani ezib aralashtirgandan keyin hosil bo'lgan sharbatga 2 qo'shiq hasal qo'shib, kuniga 3 qatim, har qatimda bir qo'shiq ichsa, kana yallig'iga shifo bo'ladi. Quloq og'irganda dorilangan paxtini qo'lpiyoz suyiga chilab, quloq ichiga silib bersa, quloq og'riqini pasaytgili bo'ladi. Ezib pishirilgan qo'lpiyozning kanay va o'pkadagi balg'amlarni bo'shatishga foydasi bor. Agar qo'ymayi bilan qaynatsa, unumi texmi yaxshi bo'ladi. Qo'lpiyoz postini qaynatib choch yuvganda, chochdagi kepakni yo'qotqili hamda chochning paqiroqligi, yumshoqligini saqlag'ili bo'ladi. Mikrobdan zaharlanib ichi surganda 3 taldan 5 talgacha qo'lpiyoz g'olini sumayga tekkizib, ya'ni zig'ir yig'i, xasing yig'i, qichi yig'i bo'lsa bo'ladi. 2 soatda bir qatim yeb bersangiz, ichi surishni davolashda alohida unumi bo'ladi. Qo'lpiyoz g'olidan 5 tal, qora chilandan 15 tal, chilan ezilgicha qaynatib, chilanni yeb suyini ichib bersangiz, börekni quvvatlab, nervini tinchlantirib, uyqu